qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Qo'limda psixiatriyada ishlatiladigan tinchlantiruvchi dorilar. Bu dorilarni bugungi studiyamiz qahramoniga ruhiy asab kasalliklari shifoxonasida majburlab ichirishgan emish. Ruhiy xasta bu nomni tuhmat orqali olsa-yu, yana kamiga mana shu tamg'a bilan ish izlab sarson bo'lsa, atrofdagi hammaga men telba emasman deb baqirsa-yu, uni hech kim eshitmasa. Bugun shu mavzuda ochiqchasiga gaplashamiz. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Mening yurtim telekanaliga murojaat qildingiz. Sizni ruhiy asab kasalliklari shifoxonasiga yetaklashgan. Kim, nima uchun va nima uchun siz bizga mana shunday tuhmat qilishdi, mana shunday ayblov qo'yishdi dedingiz? Kim qo'ydi ayblovni? Ayblovda shu Dilshod Tog'ayev qo'ydi-da. Sizda mana shunday ariza qilib murojaat qilib borganimdan keyin sizni holatingiz yaxshimi? Siz Solina oldiga bir borib keling, tibbiy xulosa olib kelib bering menga. Men bilishim kerak. Shunga qarata men sizga keyin yordam qilaman deb baqirib urishganda u kishi meni. Soliyeva kim u? Soliyeva tuman psixiatri. Nazira Soliyeva degan. Lekin bizga yozgan murojaatingizda muammo qo'shningiz bilan bo'lganini aytgansiz. Keyin bo'lganda u qo'shnim bilan bo'lib o'tgan. Nima bo'ldi qo'shningiz bilan? 2015-yilda men 2015-yil 2-aprelda dejuridim, navbatchi edim, to'g'ri kompleksida. Dejurim yaxshi o'tdi. Yaxshi topshirdim, pastdi. Keyin 3-aprel kuni uyimda janjal bo'ldi. Dejurdan o'zi chiqib kelyapman, uyga kelsam shunday hovlim toshga to'lgan. Og'illarimda katta-katta toshlar turibdi. Agaratim to'la tosh. Keyin bolalarimdan so'radim, qizim bu toshlarni kim otdi hovliga? Hamma joyi tosh deb nima qilodim? Aya dedi, hamsiyamiz dedi, Shohida yenga bolalarga aytib tosh orttirdi dedi. Hamsiya bu qo'shningiz? Qo'shnim. Kimga tosh orttirdi? Qo'shnim shu biz nimamizga-da, agoratimizga, nimaga, og'ilimizga. Endi hovlim to'lib ketganda toshga. Men o'nimda masalan boshqa odam bo'lsa ham aytadi-ku. Keyin u qo'shnimga ham aytmadi. Men dejurdan charchab kelganman, 1-2 soat dam olay deb uyga kirib dam oldim. Keyin qo'shnimni xo'jayinisi nima kredit bankida ishlaydi. Keyin u kishini kutib turdim men kelishini. Keyin keldi. Kelgandan keyin so'radi. Aytdim. Qo'shni dedim, "Mana shu dedim, yaxshimi?" dedim. "Mana qarang, agoratimga qarang. Toshga to'lib ketgan" dedi. Qo'shningiz sizni agorotingizga, sizni hovlingizga nima uchun tosh otdi? Bilmayman. Sababini bilmayman. Aha. Keyin aytdim, "Bilmasam" dedi u ham. Keyin shu gapni aytishimni bilaman, qo'shnim yugurib keldi-da, endi qornida 2 oylik nimasi bor edi, bermayman dedi u kishi. Aha. Qo'shnim yugurib kelib shunday nima har xil gaplar bilan haqorat qilib, sochlarimni tortib ura ketdi-da meni. "Sen" dedi, "hali erimga gap o'taydigan bo'ldingmi? Erim bilan gaplashaydigan bo'ldingmi?" degan gaplarni gapirdi menga. Keyin shu paytda ham hech narsa deya olmadim-da, uni tayog'ini yedim lekin. Qo'shnimni tayog'ini yeb, keyin yig'lab uyga ketdim. "Aya, mana shunaqa vaziyat. Nima qilishim kerak, aya men" dedim. Keyin ko'rsangiz, yaqqa ham qaynopalari bilan bordi-da. Qayoqqa? Ayamlarnikiga. Aha. Shu Boymatova Shohida qo'shnim Suvonova Nilufar. Bu yoqqa ham borib, telefon o'g'irlikda aybladi meni. "Sen" dedi, "xo'jayinimda telefonni olibsan" dedi. "Shuni qaytarib ber" deyapti-da menga. Keyin men aytdim, "Men" dedim, "qanaqasiga telefonlaringizni olaman" dedim. "A meni urdilaringiz" dedim, "kamiga" dedim. "Nima endi tuhmat qilyapsiz?" Turmush o'rtog'i va ana shu ayol urdi. Ismlari kim? Suvonova Nilufar. Suvonova Nilufar, xo'sh. Boshiga urdi. Aha. Bizlar dedi, "yaxshi anovda kelganmiz" deb. Keyin ayamga ham gapirib ketdi, "telefonimizni qaytarib bersin, ukamni telefonini. Bizlar telefonni olib ketishga keldik, yomon maqsadda kelganimiz yo'q" dedi. Shu yerda o'zi tuhmat qilyapti-da. Keyin shu yerda menga tarmashib ketdi bular. Urdi meni, haqorat gaplar bilan nima qildi, haqoratlashdi, har xil og'ziga kuchi yetmaydigan gaplar bilan. Keyin yana xafa bo'ldim, yig'ladim men. O'zi bilsam bular janjal qilgani, haqorat qilgani kamlik qilgandek, glavvrachga ariza xat qilishgan, ariza bilan murojaat qilishgan. Siz ishlayotgan manzilga? Aha. Bu o'zi normalniy ayol emas, urushqoq, tuhmatchi, o'g'iri.
Unga yarasha yana men u ayolni umuman tanimaymanda. Muzon qishlog'ida turaman. Men Bolg'oq qishlog'ida turaman. Suvona Nilfar ustuna ariza berganda. Qo'shningiz sizni ustingizdan ariza bergan. Qizi chaqaloq qilgan, 3-aprelda chaqaloq qilgan. Men o'zi 2-aprelda navbatchiligimni topshirib ketganman. 3-aprelda bu gap bu bo'tayapti-da. Men unga aytganmishman, men bolangni operatsiyadan qutqarib qoldim. 50 ming pul ber deb so'raganimishman. 50 ming so'm. Keyin shifokorlarga aytaman degan paytda shifokorlarga aytsang, seni bolang meni qo'limda, men o'ldiraman deganmishman. Shunda gap aytganmidingiz? Aytmaganman. Men tepamda xudo. O'zimni birinchi o'rinda o'zimni xudoga topshiraman agar shu gapni aytgan bo'lsam. Bu g'ir tuhmatning o'zi bu. Lekin umuman unaqa gaplarni aytmaganman. Men u ayolni tanimayman. Qizini ham tanimayman. Xo'p, keyin nima bo'ldi? Keyin shu Soliyeva meni ertalab uyimizga keldi, Nazira Soliyeva psixiatr. Mana shu gaplar bo'lib o'tibdi, Shohida. Endi seni biz nimaga obirmasak bo'lmaydi. Sen ishingdan ayrilasan. O'zingni tiklashing kerak. Ish kerak bo'lsa, sen borishing kerak jinnixonaga dedi. Keyin men hayron qoldim. Men u ayollarni tanimayman. Sizlar menga hammalaringiz tuhmat qilyapsizlar. Lekin haqiqatan janjal bo'ldi. Janjalda ham bular menga haqorat qilishdi, meni urishdi dedim. Ayamlarim guvoh dedim. Kelinim ham guvohlik berishi mumkin dedim. Men bularni tayog'ini yedim. Men hech qanaqa nima qilmaganman dedim. Yoshini ham bormasang bo'lmaydi. Shohida ish kerak bo'lsa sen borishing kerak. Bizlarga men glavarach aytayapti, Sayfiddin Mo'minov dedi. Ishlayman desang sen borishing kerak jinnixonaga dedi. Keyin majbur bo'ldim borishga. Men bilan xo'jayinim ham bordi. Birga bordik. U yerda glavarach yo'q ekan, psixiatr Umida Pardevna degan psixiatr bor ekan. Keyin u kishi mendan pasportimdan so'radi, pasportlarimni berdim. Keyin bu butga nimani so'radi? Haqiqatan siz pora so'raganmisiz dedi. Xo'sh. Keyin yo'q so'raganim yo'q dedim. U ayollar men tanimayman dedim. Menga tuhmat qilishyapti dedim. Faqat yig'ladimda erda ham men. Sixbalnisa dedim. Faqat yig'lab nima qilyapman? Sizda dedi ruhiy tushkunlik holati bor, singlim. Sizga bizlar chaqaloqlarda ishlash nimasini bera olmaymiz. Xulosa tibbiy xulosa bera olmaymiz dedi. Va bundan keyin o'sha sizni ruhiy asab kasalliklari shifoxonasida, ya'ni o'sha siz aytayotgan o'sha jinnixonada davolanishingiz kerak deb u yerda olib qolishdimi? Yo, olib qolishgan yo'q. Endi kelib turishingiz kerak dedi menga. Xo'sh. Keyin bordim. Oylab kunim o'tdi yoqda. Bir kun boraman, birovsini topmayman, yana sarson bo'lib qaytib kelaman. Keyin oxiri u familiyasini bilmayman, bir ayol kishi yozib berdi menga juda ko'p sarson bo'lganimdan keyin. Lekin shunda ham yaxshi xulosa nima qilib yozib bermadi-da, ruschalab yozib berdi. Shu xulosalar bor kadrlar bo'limida turibdi. 2015 yil adashmasam 18 noyabrda bo'lsa kerak. Xulosaga yozilgan, ruscha yozilgan. Tushunishimcha, shunda siz ruhiy asab kasalliklari shifoxonasida bo'lmagansiz, borib kelib yurgansiz, shundaymi? U yerga sizni hech kim majburlab oborgani yo'q. Menga aytdi-da, Soliyeva aytdi, siz bormasang bo'lmaydi dedi. Tibbiy xulosa kerak dedi. Ruhiy holating bo'yicha, chunki ustingdan ariza, shikoyat ariza tushgan, mana qo'shnilaring yozib bergan dedi-da. Xo'sh, bu vaziyatlarda adashmasam, onangiz ham ishtirok etgan. Bizga yo'llangan o'sha murojaatda ruhiy asab kasalliklari shifoxonasiga sizni onangiz o'sha qo'shningiz bilan majburlab oborishgan degan xabarni aytishdi. Shunday bo'ldimi? Yo'q. Onangiz nima dedilar? Turmush o'rtog'ingiz nima dedi mana shu vaziyatda? To'g'risi, turmush o'rtog'imga aytmaganmanda. Bunaqa gaplarni aytmaganman. Gap ko'tarmaydi turmush o'rtog'i. Kechirasiz sizni? Ruhiy xastalikda. Bilmadim, ayblashyaptimi yoki gumonlanishyaptimi? Ayblashdi. Ayblashdi. Oyingiz bu vaziyatda nima dedilar? Ularning ishtiroklari qanday bo'ldi? Ayamga ham aytmaganmanda. Men faqat 2013 yilda ukamlar ketma-ket dunyodan o'tishdi. Katta ukam 2011 yilda Rossiyada yo'q bo'lib keldi. Keyingi ukam 2012 yilda vafot etdi. Bir varakayga ishim bo'yicha oilangizda 3 ukangiz ketma-ket vafot etishgan. Nima uchun? Bu mening keyingi ukam juda ham mehribon edi. Ham menga ham ukalariga juda ham yaxshi ko'raydik. Meni uyda nimaki ishim bo'lsa kelib turib qilib berib ketardi. O'limini ko'tara olmadi ikki ukam. Juda ham lekin yaxshi edik bir-birimiz bilan. Uni qanday o'lgani faqat
Xudoyimga ayon. Biz ko'rmaganmiz ham, bilmaymiz ham qanday o'lganini. Просто mana shu ikki ukamga ta'sir qildi, o'ylaman. Ular ichkilikka berilib ketdi. Kimga ta'sir qildi? Ukamlarga. Ikki ukamga. O'rtanchi ukamim juda ham yashashni yaxshi ko'rardi, lekin shu o'lgan ukamni juda ko'p gapirardi-da, Sherali ukamni. O'limini ko'tarolmayman men, aya. Yaxshi ko'raydim akamni. Nimaga bunday qiladi? Men Rossiyada qanchadir odam ishlab yotibdi-ku, deb juda ko'p aytib, siqilib, nima bo'lib gapirib, nima qilardi-da. Oxiri keyin ichkilikka berilib ketdi. Va uchinchi ukangiz ham o'shanda vafot etdi. Ichkilikdan. Ichkilikdan. Shohidaxon, siz meditsinada hamshiralik vazifasini bajargan ekansiz, to'g'rimi? Hammamiz bilamiz, meditsinada hamshira bo'ladimi, farrosh bo'ladimi, vrach bo'ladimi, tibbiyotdan albatta tibbiy ko'rikdan o'tiladi. To'g'rimi? Hammamiz bilamiz buni. Siz tibbiy ko'rikdan o'tganda sizni sog'lom deb sizga xulosa berishganmi, ishga qabul qilishganmi? Qabul qilishgan. Endi yillar o'tib, 15-yilda sizga ruhiy kasalliksan degan nima deydi bu tuhmat ishi, tuhmat gapi sizga gapirishdimi? Dilshod Tog'ayev. Qo'shningizni shu tosh otgani bilan qo'shningizni aytgan gapi. O'sha narsani asos qildida, opajon. Mana shu qo'shni bilan bo'lib o'tgan janjalda asos qilishdi. Glavvrach ham asos qildi shuni. Endi bitta gap aytamanda, meni agar o'tumga birov tosh otsa deb, meni endi bo'ldi, jinnisan deb olib borib qo'ymaydi-yu, bir nojo'ya ish qildingizmi? Nojo'ya harakat qilmaganman men. Umuman ularga muomalam yaxshi bo'lgan, lekin shu amasi aytib o'tgan qo'shnim muomalasi yaxshi emas edi. Oldindan men ko'rolmas edi. Bolalarga aytib, bolalarimga kun bermas edi, haqorat qilishardi oldindan hamda. Shu mana shu kelishmovchilik yuzaga chiqmay turib. Necha oy davomida uyingizga, hovlingizga tosh otganligini sezib yurdingiz? 6 oymi, 3 oymi, 1 yilmi? 1 yil davomida. Kam-kamdan otib turardi, lekin e'tibor bermasdim. Otgan toshlarni o'zim ko'chaga nima qilardim? Endi tosh otayotgan paytida sizni bolalaringizga tegib ketishini bilarmidingiz? Yoki kechasi otisharmidi? Yoki otgan toshlari kunduz kuni ham bo'larmidi? Kunduz kuni ham bo'lardi, kechqurun ham bo'lardi. Men psixoterapevtman, men shifokorman. Gapdagi uzuq yuluqlik, bir gapni ikkinchi gapga bog'liq emasligi, uzoq yillar davomida shubha gumon va isbotlanmaydigan xavotirda yashash, ha deb men tosh otding deb ko'zga ko'rinuvchi gallyutsinatsiyalar. Ko'zimga ko'rinmagan, opajon, tuhmat qilmang. Ko'zimga umuman ko'rinmagan. Men sizga aytmayman. Men haqqoniy ko'rgan gapimni aytayapman. Men sizga aytmayman. Buni o'zim mutaxassisligimdan kelib chiqdi. Duduqlanib qolishimga iltimos, men gapingizni bo'ldim. Duduqlanib qolib gapirishimga borku, uyqu dorilar ta'sir qilgan. Mana shu 2013-16 yillarda har xil rangli dorilarni menga majburlab ichkizishgan. Men so'raganimda hech qaysi psixiatr, doktor ham, boshqasi ham aytmagan, даже xodimim. Bizlarga aytish mumkin emas degan. Shohidaxon, o'zim bilmagan dorilarni shunday ishlab, qo'limda, oyog'imda ishlab majburlab ichkizdim. Shohidaxon, to'xtab turing, hozir 1 minut iltimos. Shohidaxon, siz anshularda asorat qo'ygan. Men umuman oldindan duduqlanib gapirmaganman. Qanday oilada katta bo'lgansiz? Qanday oilada, qanday muhitda yashagansizlar yoshligingizdan? Yoshligimdan yaxshi oilada, to'q oilada katta bo'lganman. Ota-onangiz mehribon bo'lgan. Mehribon bo'lishgan. Ukamlar bilan juda yaxshi edim, singlim bilan ham. Oziq-ovqatlaringiz qanday bo'lgan? Oziq-ovqatlaringiz, misol, yeb ichishlaringiz qanday bo'lgan? Yeb ichishlarimiz juda ham yaxshi bo'lgan. Ayam bog'chada tarbiyachi bo'lib ishlagan. Dadam moldiqdor bo'lgan. Hozir mana Shohida, mana siz aytay, kechirasiz. Shohida, siz birgina qo'shnini tosh otishi bilan birgina emas, opajon, faqat tosh otish emas. Haqoratli gaplarni ham aytgan. Tushunib turibman. Meni gapim, savolimni eshiting. Qo'shnilar bilan qo'shni sotsang, gilam sotsang, qo'shniga sot, bir chetida o'zing o'tirasan degan juda yaxshi gap bor xalqimizda. Qo'shni sizga nisbatan shunaqa negativ fikrda bo'libdi, lekin siz orani isloq qilish. Bir umrlik birga yashaymiz, bolalarimiz birga katta bo'ladi. Keling, kelishaylik. Nima sababdan siz shunaqa qilyapsiz degan fikr ko'p aytganman, opajon. Orani bir kelishishga harakat qilish, yarashaylik deganlar gaplarni ham aytganman. Ko'kragimni itar, mashinani siltab tashlagan meni. O'zim katta boshimni kichkina qilib borganman. Hamma narsaning sabab oqibatlari bo'ladi. Nega endi aynan faqat qo'shni aybdor bo'lyapsiz? Siz o'zingizdan ayb qidirdingizmi? Men qanday o'zimni ayblay? Qarang, opa, men o'zimni qanday ayblay? Men u qo'shnimga yomon gapirmasam, pishagini pishdimasam, hovlisiga bolalarimga aytib tosh orttirmasam, bolalarni haqorat qilmasam, yo bolalarimga aytib haqoratlatmasam. Bir narsa qiziqdi. Qanday men o'zimni ayblay? Mana shu ruhiy xasta degan tamg'ani olgunga qadar atrofingizdagi onangiz, turmush o'rtog'ingiz nahotki sizni qandaydir qo'llab-quvvatlashmagan bo'lsa,
Nahotki sizni yoningizni oladigan odamlar bo'lmasa, agarda siz haqiqatdan ham aybdor bo'lmasangiz. O'rtada ukamlar nima bo'ldi da, men aytishga nima qilardim? Ukamlar o'ldi. Qani u gapni aytib, ayamlarni tashishiga tashish qo'shni xohlamasdim. Aytma. Sizni o'zingizni ruhiy holatingizga, ana shu ukalaringizni bu hayotni tark etishi bir ta'sir qilmadimi? Yo'q. Tushkun vaziyatga tushib qolgandirsiz balki. Tushkun vaziyatga tushdim, lekin bu vaziyatdan chiqib ketdim o'zim. O'zimni o'zim davoladim. Rostdan tosh otganmi? Balkim siz sizga shunday tuyulgandir. Sizlar meni hozir ruhiy kasal deb har bola jazolaysiz. Mumkin. Ko'zimga ko'rinmagan uni kasal demayapmiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Siz kasal demayapsiz. Vaziyatga oydinlik kiritmoqchimiz. Bu opamizga hammamiz turli savollar beryapmiz. Shunda ham qo'llab-quvvatlaydiganlar bo'lmagan. Studiyamizga ayni paytda onalarini taklif qilamiz. Xush kelibsiz, assalomu alaykum. Qizingiz bizga murojaat qildilar. Ularning aytishlari bo'yicha ularga o'sha noto'g'ri ayblov qo'yishgan. Nahotki mana shu holatgacha siz ona sifatida qo'llab-quvvatlamagan bo'lsangiz. Nahotki sizni bu vaziyatdan umuman xabaringiz bo'lmagan bo'lsa, lekin bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, ruhiy asab kasalliklar shifoxonasiga ana shu qo'shni Soliyeva qo'shningizmi? Yo'q, u doktor. Shifoxonadagi bularga biriktirilgan mas'ul va siz qo'llardan yetaklab o'zingiz olib borgan emushsiz. Shu gap rostmi? Qanday bo'ldi o'zi vaziyat? To'g'risi, uch bolamni yo'q qilgan, lekin men juda qo'rqib qoldim-da. Qizim uyqusiz qoldi. Va ukalarga ko'p kuydi. Men qovatimda, keyin uxlamaganiga qo'rqdim. Shu ruhiy kasallar shifoxonasi o'rganimdan keyin ham ketaman dedi bu. Yotmayman, ayajon olib kim deyurdi. Endi nima bo'lsa ham bolalarimdan ajralganimdan keyin men buni yaxshi bilsam deb ana qildim. Nimaga olib bordingiz ruhiy kasalliklarga? O'zingizni farzandingizni nima uchun? Endi uxlamagan uchun-da. Biriktir aytish. Yo'q, uxlamagani uchun boshqa shifoxonaga olib borish mumkin-ku, aynan ruhiy kasalliklarga. Endi bitta-ikkita shuni tavsiya qildi, shaxs olib borsangiz ana qilar. Gapingizda bo'ldim. Bizlar ruhiy kasalliklar shifoxonasiga borishimizdan avval nevrologga uchrashganmiz. Rabimov deganga, nevrologiya bo'limiga borib. U kishi bizlarda joy yo'q, bo'sh joyimiz yo'q. Sizlar qizingizni Soliyevaga olib borib ko'rsatingizlar degan. Shohida, men sizga aytaymi, ruhiy kasallikka olib borgani noto'g'ri ish qilmaganlar. Masalan, o'zimizni ham juda ko'p asabiylashsak, mana o'zimizda ham Toshkent shahrida Pionerskiyda juda chiroyli ruhiy kasalliklar bolnitsasi bor. O'sha yerda yotib chiqamiz, hech narsa qilmaymiz. Siz buni tushkunlikka tushib, hozir men ruhiy kasallikda yotib chiqqanman degan gapingiz ham noto'g'ri. Siz masalan, soppa sog'lom ayol bo'lishingiz mumkin. Yo'q, men sizning gapingizga qo'shilmayman. Sizning gapingizga qo'shilmayman. Ruhiy kasalliklarga olib borilishi noto'g'ri. Chunki bu qizni kelajagiga, buni fikrlashiga ta'sir qiladi, keyin buni tushkunlikka tushirib qo'yadi. Sog'lom odamni jinnixonaga olib borib qo'yish bu odamga juda ham yomon ta'sir qiladi. Keyin ta'sir qildi. Siz to'ppa to'g'ri deyapsiz. Nima uchun bu ishga qo'l urdingiz ona sifatida? Ona sifatida aytdimki, qo'rqdim men. Ko'plar tavsiya qildi, men uxlamayapti, shaqa olib boring. 10 kun yaxshi bo'ladi dedi. Doktor o'zi ham aytdi, 10 kun yaxshi ketadi. Bu ana Nigora Jurayevna o'zimizdan Roxdaryodan. Keyin shu kishini ana qanday olib borib, endi yotqizishga majbur bo'ldik-da. 10 kunda yaxshi bo'lib ketadi deyishgan, lekin 10 kunning ichida o'zlari aytgandek turli dorilarni majburlab ichirishgan. U dorilarni ichgan sog'lom odam ham kechirasiz-u, nosog'lomlikka qarab ketib qolishi mumkin. Yoki noto'g'ri gapiryapmanmi? Farzandingizni kelajagi qanday qilibsiz? Men tushunmaganman deyapman-ku, men tushunmaganman. Yo, onaxon, ruhiy kasalliklarni hozir qanday qilib tushunmaysiz? Ruhiy kasalliklarga sog'lom odamni olib borishni o'zi mantiqa noto'g'ri. Uchta ukam o'ldi deb ayam aytyapti. Men o'zim ham aytyapman. Sizni o'rningizda masalan, uchta ukani yo'qotish oson ish emas-ku. Ayam ham tushib qoldi, tushkunlik holatiga tushdi. Qizimni nima bo'lsa ham uyqusizlikdan qutqarishim kerak. Kim nima desa borki, ayam ishonib olib ketaverdi. Lekin shunda ham ayamni mana shunday qo'lidan tutdim. Ayajon dedim. Men ruhiy kasal emasman dedim. Prosta uyqumdan adashdim men dedim. Nevrologga olib boringizlar men. Hay, Rabimov olib bormasa viloyatda ham bor-ku dedim. Nima nevrologiya bolnitsasi dedim. Shaqa olib boringizlar. Uyqumda men o'zim tikliman dedim. Lekin qizim yaxshi bo'lib ketdi. Hozir yaxshi. Hozir birgina boring. Men hozir bu vaziyatga qo'shni aybdor ekan. Siz qo'shni bilan gaplashib ko'rishga harakat qilmadingizmi? Qo'shnilari endi mana o'rtada mana tosh to'g'ilgan. Buni bolalarman, uni bolalar urushib qolgan. Keyin tosh otgan. Bu ishdan kelganda charchab, bunday ana qilmanglar deb ikki o'chib janjallashib qolganda bolalari. Shu ana shu bo'lgan, tosh o'rtada tosh bo'lgan.
دوخت بالنده سگ یوت کنه که کنی بلند سرگ همسایلرم چه احمقه منو آنوسیگ تیم تک دیده حاضر گه چه تیم تک دیده بالا لام دیم تیم تک دیده خوش نلرینگیز حاضر گه چه یک تاش تا خوش نم ایت آشن نگه اش لیکن آش تا نه داش نم لان یوت میشه یه نبیار دش اخیده بتا مسئله بارده سس حال خیش نرسانه بل میدیگن گودگی ماسس آیلالیک ترمش خورگن فرزندلیک و کلیکسیو بار انسان بگنسس نخواد که بتا آنانه سالم لگزگی شنترال مگنسس نخواد که آنها می سخلم می اوزم تکیل والش ممکن می ن آیلم سس ترمشتن چرا مگنسس یوسس کچه دخواهیم ایال ایماسس کلیکتیو اشلیت کن آدمسس دیمی که نه سخلم مخیت یارتلش که اولا می اوزیزای دارده بلم سبب خرکندی ایال اولا روحان کچلی بولش کری چونکه سس روحان کچ سس لگیس سس آیلیز گه تاثر خلیابد فرزند لریز گه تاثر خلیابد بیت کوش نی یولگه سالال مگن ایال کندی قلب ازون آیلاس سالال مخیت یارت آلاد کوش نیست مبت نخواد که آنشو محله گی مسئول بولی متصدی سس یشته دیگه محله بول سس سوالیم که جواب بیاریم خاتون کزلر بول محله فقرالر یگن رئیس محله گی مراجعت کردیم محله مراجعت کردیم محله گی مراجعت کمادم لیکن تمام پرکراتور است که مراجعت محله کمیتاس نی بو وضعیت نخبر بار میگه کلی خواست تو زمین گی محله کمیتاس وکیل نه تکلیف کلامس و اولار بلن خم صحبت لش آلمس بو ایال حق دا خوشنلر نین فکر مناسبت قنده همه دا فکر اوش یان خوشنلر تاشات دیگن خوشنلر یخشگم یا که باشقالر یخش فکر یخش مناسبت بلدرشگم میخند کش دیب ایت شده کب کین خوشنلر بلن کبنچه نزال وضعیت لر بوگن بیت خوشن بلن یا برنیش بولالا اساسا بولالا نورت است دا بیشت کم من دا بکشن خوجاین نیم تانی من یخش انسان لردن تورت تا فرزند لر بود. نه دبولی سیز کیم شد تا خازر عیب دار. من محله دم متخصص کنسیز. با ایال خاز وضعیت نشتیس. نه دبولی سیز. خو حقت شو ایال روحی خسته لیبلن کسل بگن ایال می یا باش خوش نتاش ات کنم شو لگه تاثیر بگم من. بل مادم این خوش نتاش ات کنم یا کی اوزن اویل داغ ماماس سبب بگم من. مامان یاد وقت لایل داد. کاری سیز ماشیر یکی گنچه بو وضعیت نو ارگان کنسیز. تو رم اوزویز عمومی خلاص انگیز نبیاریم. یا اوه توش آتی دیگه خوش نیست بولارگی سوز اورگان گنسیز کندی خلاص اکنون یا توش آتی دیگه خوش نلاریم یورده اومانی یومان خوش نیوک یومان خوش نلاریم میشه ولی کی توش آتی طرده یا توش آتش او بالا لرن اورت است بوجن ده او خوش نلار جنجالی سبب بوم میده مثلا مینیم اشته فرزندم بار بالا لرم گه ایتم اینه بالا است گه ایتم است بالا اما من توش آت میده اینا عیت بالا گه ارگت یادت که توش کیپ شیاد ده خویلم گه اگر عتم گه بریل دام ده آب بالا گه این خوش نیه توش آب دیم عیت میاد کو حتی که تین تک دب خازر گه چه من حق رو مال بو کز دکوی بطوری اوش خوش نس حق دگه بر بیاین کنده او آدم جدی یخش اوله از مزد نیمان چه دیگه خش لودن چشکن بالغال دیگه خش لقت چشکن یخش اوله اتون علاریم یخش اوله عموماً جنجال خالات لر بودن کرب گپلاش کنست دیمک ماما بولرده دیمک چیم سیز اینده بالا لر نورت است بوجن ده بو مینا مثلاً بالا لرم گه اتیم بالا لرم آتاکو لیکن می یخش انسان درمان کی می بالا لرم گه اتی برگت میمن آپوش وضعیت نمک گنس من تاش آت شپت دی اولی زگی سب کایت تاش آت کن مسیز یا کی بار ارش کن مسیز دمک گنس شو وضعیت ارش مگه من اتیم ارش مگه من می فقط خوزینی سگ ات کن من سیز بله می بر عمر گن بریم دوام میده سیز فقط خوزینی یتیش بولد شو ماشین ده تاش آتشلر بلو رد می تکه گچه بولا تکه گچه می آتیم بالا لرم من بیت محل متخصصی سوالم بارد شو وضعیت اشتیس یکی لاسین کیلوشترش که حرکت خمادیز میسیز حرکت خلیج متخصصم محله کوت بیام بلرگه مکلیج یکی لاسین چطوری کیلوشترش که حرکت خلیج یارشترش که حرکت خلیج یه خات گابر خادم میسیز سس اوزی استبیات خادم میسیز سس اوزی دیگه حالات اولا اوزی یخش بلس شفا کردن آلدن نخواد که کارشلیک بلدرا آلمندیس کارشلیک بلدرگم من میگه یهش خلاصه بیرونیزلر تخمات خلیابت ایکتا کوشنم می اولای تانم ایمن دیجور دم یکنچ آپریل کنی دیجور ترپ کیت کنم من چنچ آپریل دا بلاغ هت یاز بیریات گلورشم می نگاپ میگم از اولای گاپ گشش آتی کوشن بلن کیلش مون چی بلدرش نم یاز بیریم می نستم شاخیده خمامز آنامز خمامز دیم فرزندلر بار خمامز دیم کوشن بار و کوشنلر بلن بزیم فرزندلر مزورت است چون قواقیلر بولاد یا کی بوم میگم لیکن بونو هر کنده معنایی تا مندان اویلاب کیورب خلاصه چکارب، اورتگی چه مسئله کرد؟ ایر خاطر نورتاسی که سکت کن شده، فرزند لرده اورتاسی که اخ مقدام شده گنجب با. که
Keling hozir farzandlarni studiyamizga taklif qilamiz. Aslida vaziyat qanday bo'lganini, nima uchun tosh otilganini, balki ularda ham qandaydir ayb bordir. Mana shu savolga javob olamiz. Opamizni farzandlarni studiyamizga taklif qilamiz. Marhamat. Gulruh, nima uchun qo'shnilaringiz aynan sizlarni qandaydir bolalar kelishmovchiligidan tosh otilgan ekan? Nima uchun sizlarga tosh otishdi ular? Tosh otilgan sababi tosh o'zi ular otgan edi, bizlar shuni qaytarib joyiga qo'yib qo'ygandik. Nima uchun tosh otishdi? U toshlarni o'zlari otishgan. Nima uchun otishdi? Itimizga. Kuchugingizga. Aha. Shunga otishgan, shu toshlarni nochan tayiga yig'ib qo'ygandik. Keyin u toshlar ko'p yig'ilib ketgani uchun keyin ular tarafga ko'p nizolar kelib chiqqanligi uchun otgandik. Siz tomonidan ham qandaydir javob bo'ldimi? Ular tosh otishdi. Siz ham qaytarib? Yo'q, men otmaganman. Ukam, kichkina ukam shuxli. Nima o'qiysiz, qizim? Men 9 sinfman, 16 yoshga kiryapman. Nechta farzandsizlar? O'zi ozgina gapirib bering o'sha farzandlar haqida. 4 farzandmiz. 2 o'g'il, 2 qiz. Siz kattasiz. Men oilada katta farzandman. Gulruh, men bitta savolim bor edi. Ayiz oilada mana sizlarga mehribon onamlar darslaringizni qildirib, bolalar ukalaringizga yaxshi qarab, shunaqa ayolmilar? Men ayajonimni juda yaxshi ko'raman, chunki maktabda ham ochiq darslarimizga borib qatnashadi. O'zi kiyinmasa ham, ichmasa ham zayib sizlar kiydiradi. Yaxshi muomalada, chiroyli adingiz bilan, dadingiz bilan ham yaxshi muomalada yuradilar. Oilangizlar yaxshi, tinch oila, to'g'rimi? Endi faqat shu qo'shni tosh otgan uchun asabiylashganlarda shundan zinasida depressiyaga tushib qolganlar. Yo, boshqa sabab bo'lganmi? Uyingizda biror voqea bo'ldimi? Yo, asabiylashgansiz-da, to'g'rimi? Asabiylashmaganman. Faqat yig'lab borganman. Yo, yig'lagan degani, yig'lashi degani odam o'zidan yig'lamaydi, shohlikda meni ayblashdi. Ayblashi borishdi, asabiylashgansiz. Qaynopasi. 3 kishilarni menga tarmashdi. Shu yerda ham ota-onamni oldida menga urishdi. Hozir sizga bitta savolim bor edi-da. Qarang, bitta savolim bor edi. Mana bu yerda o'tirgan mutaxassislarning hammasi sizga yordam berish uchun kelgan, sizga yordam bermoqchimiz-da. Siz aytib o'tdingiz, tuman psixiatri dedingizmi, Soliyevami kim? Ular birinchi marotaba sizga qachon murojaat qilganlar? 2013-yilda. 2013-yil. Qo'shningiz bilan tosh otgan holatingiz qachon edi? 2015-yilda. 15-yilda. Demak, biz shuni bilib olishimiz mumkin. Demak, qo'shningiz bilan tosh otish, qo'shningiz bilan talashuvga borish bu sizni tushib qolishining sabab emas. Undan oldin ham bu holat bo'lgan demak, to'g'rimi? Psixiatr bilan. Bu prosta nima desak bo'ladi? Sabab bo'lib qolgan o'sha holatni yanada avj olib ketishiga, sizni shunaqangi gumon qilishlariga. Demak, undan oldin ham psixiatr sizga shunaqangi gumon qilib yurgan, siz tushkunlikka tushgansiz, ozgina davolaning degan holatlar. Qayt poylab yurishganmi? Bular men bilan janjallashgan, ularga toza qo'l kelgan. Sohida pa qarang, bitta savolda, agarda sizga shunaqangi tuhmat qilish niyati bo'lsa, 2013-yilda sizga psixiatr shu gapni aytib, 2 yil davomida kuzatib, 2 yildan keyin xonadoningizga tosh otishi bu qanaqa mantiqan to'g'ri kelishi mumkin? 2 yil oldin psixiatr sizga shunaqa holatni aytayapti, 2 yildan keyin esa qo'shningiz bilan bu holat kelib chiqqan. 2013-yilda ham mana shu bola ta'tilidan ishga qaytganman men. U paytgacha 3 yil bola ta'tilida bo'lganman. Ishga qaytgan vaqtim Dilshod Tog'ayev degan odam glavvrach edi tumanimizda. Glavvrach bo'lib ishlar edi. U kishi meni juda ko'p sarson qilganda. O'zi buyruq chiqqan, menga ishga olinishim bo'yicha buyruq chiqqan, lekin buyruqqa arizamga qo'l qo'ymay yuravergan. Yo'q, buyruq chiqqan bo'lsa, arizaga qo'l qo'ygandan keyin buyruq chiqadi. Qanday qilib buyruq chiqqandan keyin arizaga qo'l qo'ymaydi? Teskarisi bo'ladi, aslida birinchi ariza yozasiz, undan keyin buyruq chiqadi. Aha, hozir shosh hayajondaman, to'g'risi. Arizaga qo'l qo'ymagan deyapti. Bunaqa nimaga vaziyatga birinchi marta tushishimda men keling, men hozir sizlarga taklifim studiyamizga ana shu qo'shnilarni taklif qilamiz va nima uchun bunday ish bo'lgani va nima uchun tosh otishgani degan savolga javobni olamiz. Studiyamizga kirgunga qadar vaziyatni eshitdingiz, tingladingiz, muammodan xabaringiz bor. Hammani savoli bir, nima uchun siz tomonidan bularning bog'iga tosh otildi? Endi bu janjalimizni boshi, bu tosh otdi, u urdi. Bu mana shu qiz 5 yil oldin qanday holda bo'lgan? Hozir 5 yildan keyin qanday holda bo'lgan? U janjalga 5 yil bo'ldi. 5 yil oldin bundan kichkina bachachalar tosh otgan. Hammamiz ham bola uchun yashaymiz. Bolachalar otgan toshi kichikni o'ldirmaydi, molni o'ldirmaydi, agaratni to'ldirmaydi. Bir-biriga otilgan tosh bo'linadi. Unda janjal sababi yo'q. Asli sababi men sababchi bunga. Chunki meni qizim 96-yil qaymo iroda chaqaloq qildi raddomda.
Bu kişi işleyken şeydi. Şeyde şimdi çakalak kıladı, hamma da bor sinç bir, u bir, bu bir problemi pulni üstüde ketgan. Çakalak kıladı degan nima degan? Tushuntirib ketdi. Ha, çakalak tug'ildi. Ha, çakalak çegan. Bu kızımdı tuqqaniga 2 gün 3 gün bo'lgan. 2015 aprel oyi, 2 aprel çakalak qilgan. Şu 10-gacha hozir men 5 yil oldingi narsa, endi aniq chislo ayta olmayman, shu 10-gacha bo'lgan narsa bu. Endi bu qo'rqitgan qizimdi. Bolangni otib yuboraman, bizlarga pul bermadi, u bo'ldi, bu bo'ldi, shunaqa gap bo'lgan. Qizim titra menga telefon qildi. Men uyda endi avqot qilyapman bachaga. O'zimda uyimda emasman, xolamlarga tez kelay deb, xolamni yaqin avqot qilyapman. Kimi yugurib keldim roddomga. Kelsam yo'q bu odam. Men endi hech kimga hech narsa demamdi. Gulnor opa familiyasi ho esimda yo'q. Menga o'xshamaydi, surishni keldim-da. Gulnor opaga bordim, shunaqa shunaqa ishingiz bor ekan dedi. Men hayolimga kelgan yo'q bu ayol qayerda, o'zimda mahallamdan ekan. Keyin keluvdim, "Ey singlim," dedi. "Juda ko'p bitta sizga emas," dedi. "Hech kim hech narsa deya olmaydi, buni ishga olgan odam biladi," dedi. Shu vaqtda Dilshod familiyasi esimda. Dilshod ismli glavvrach olgan ekan bu kishini ishga. Shu arada glavvrachga borib aytdim. Bu normal xotinmi dedim. Men o'sha kuni aytdim. Gulnor opa oldidan chiqib aytdim. Qanday har xil odamni dedim, ishga olaverasizlar dedim. Nima uchun hech kim shug'ullanmayapti bu bilan dedim. Keyin uni o'zi bilan gaplashmoqchi bo'ldim men. Qani nima talab qildi dedim-da, buni uyiga bordim, surishtirsam, o'zimni mahallamdagi tushgan xotin ekan. Daji eri eng yaxshi odamlar bo'ynimga olaman. Qaynatasi avvaldan tanimagansiz bu ayolni, mahallangizlarga bilmagansiz, to'g'rimi? O'zimda mahalla emas, qiz bo'lib chiqib ketgan mahallamda oxiriga tushgan ikkinchi xotin bo'lib tushgan. Birinchi xotinni taniymiz, dugonamiz. Farzandli bo'lmay ajrashib ketdi, bitta bolasi bilan bu kishiga uylangan u. U uzoqroq tog'a bo'ladi, uncha uzoq emas. Endi onamni tog'asini o'g'illari. Yaxshi odamlarda bizlar hamisha salomalik qiladigan yaxshi odamlar. Keyin uyiga bordim, yo'q ekan. Men o'ylam qaynatasinikidan dedim, qaynatasinikiga kirdim, ovsinikiga kirdim. Voy dod, gapirmang, kun yo'q. Dimina qo'rqdi ular. Qaynatasiga kulodim, hali borib so'rang, mana shunda yig'lavardi. Sharmanda qilib bo'lgan bolam, gapirma dedi. Nima deyin u boboyga men? Chiqdimda enasinikiga bordim. Mani bu holimni ko'rgandir. Men borsam do'konda bir qiz savdo qilyapti, do'konchasi bor ekan, bordim. Shular uyi shumi dedim. Borgunimcha lekin uyini izlab so'raganda hamma qayt dedi. Shantaj qay, men dedim bu bilan urushgan kimayapman dedim. Lekin shu odamlar endi hozir eslab ismlarini tanimayman, lekin to'g'ri aytgan ekan. Bordim, u qizga salom alik qildik, kulishdik. Shuni uyi shumi, ha, shu opangmi, ammangmi, xolangmi chaqir dedim. Bu shunday kirdi, u chaqirib kelgan qiz yo'qib ketdi, uspetam qilgan yo'q. Shunday o'qday otilib chiqib, endi qo'pol gaplar urib ketdi meni. O'zi men bundi bilan gaplashmoqchi bir ikki qadam hovlisiga tashadim. Men ham qonunni bilaman, borib urib ketdi degan narsa bo'lmasin deb o'zimni orqaga tortdim. Qarasam ko'chada ham uryam, men ham ayolman, bo'ynimga olaman. Men ham qaytarib urdim, bu ham urdi, men ham urdim. Xolam nerishit qildi, meni onam yo'q, onani tushunaman, yig'ishtirdim. Agar shu xotin bo'lmaganda u yana ham davom etish mumkin. O'zimga ishonaman, bir shunga kuchim yetadi. Qaytdim. Bayoqdan eri Jizzaxda ishda ekan. Chiriz nomerlarni top, ular iltimos qilib ukomlarga hamma tergovga bo'ldi. U yopiqli qozon qoldi, men qizim bilan bo'ldim. 20 kundan keyin roddomdan qizimni oldim-da, shaharga 3-chi roddomni yoniga oyiga 250 mi 300 mingdan kvartira turdim qizimni sog'ligi uchun. Chunki men har kuni taksi zakazga uni olib borolmayman. Uni men o'zim tusolmayman. Taptaqda vrachlar bormi, yolg'on gapirsam, so'rangizlar. Nechta professor bor, ko'rsatdim. Kasal yo'q. Qo'rquvdan nerv bo'lib qoldi u. Men qo'rqdim, bolam bir umr endi yotib qoladi. Bu bilan qoldi bu yoqda. Shu bilan men nevaracham 4 oylik qildim. Yo'q, qizim ham oyoqqa turdi, mayda-mayda qaynonasi ham xudo shukr yordam. Hozir qizingiz va farzandingiz yaxshi. Salomat. Yuribdi. Endi shu bilan hech kun o'tmay sudga chaqirib qoldi meni. Keyin aytdim, voy nima qilibmiz, bu esimizda ham yo'q. Endi nima bo'lsa bo'ldi dedi, chunki og'aynimiz eri buni hurmati bo'lmasa ham qaynatasini, erini, otamlar, ukamlar hammamiz bizlar og'ayin. Shu bilan qoldirdik. Keyin sudga bordim. Sudga borsam, mana shu qizi o'zi meni bitta savolimga javob berasizmi? To'xtangda. Men sizdan pora so'raganman. Javob qildi. Pora. Shtraf to'ladik. Shtraf to'ladik.
Хамайле дегенде. Я саволимга жавоб берсин. Бир гап гапирмас. Сўрагансан. Мен қараган. Сўраганман. Худони оғзингизга олиб қасам ичаласизми? Мен берманман. Мен берманман. Мен порас болангда апрессияни қутқариб қолдим деган гапни мен айтганман. Айтганманми мен? Мен ашини бир ойдинлик киритишим керакда шу гапга. Сўраганманми? Пора сўраганманми? Мен сизни, мен сизни танимасам. Пора сўраганманми? Пора беринг. Сен қўшилма. Эшитамиз, гапирмаг. Келинингиз мен билан janjallashadi kepki men odam qurganda kepki sizdan so'rayman. Borib so'rashtirsin kim, siz kim? Burunda ham siz. Sizda ham so'rasin, sizda ham. Bola chaqay, bor uyda tosh otiladi. Rossiyan gullar deyibsiz. Shu bilan bo'lgan narsa shu ishtirof to'ladik. Aradan 1 yilmi 2 yil o'tdi. Hamma o'zi bilan o'zining sharoiti bilas oilachilik. Yana Samarqandga sotgan qog'oz boribdi. Энди яқа сўрайман мени харажат қилаётдим, бошим оғриятди. Ўзим охлайди бу. Сутни эмасди ўзим. Лекин сут мени томонда бўлди ку сут. Мени охлади ку сут. Йўқ, мана сут қоғозлари бу. Сутни мени охлади бориб, тўғриси мен қасам ичиб айтаман, ҳеч нарса деёлман, чунки буни гапларни уёлдим мен. Чунки мен бу оборни ўзингни гапингни аёл, хизматкаш. Ўзингни гапингни аёл сен. Мени гапимни аёласан? Мани бит кўзи. Қизидан сўранг. Bitta ikkitani qasam ich, qasam ichalasam, ich qasam. Shu uchun sudda da'vo nima bo'lgan? Da'voni ayting, nima deb da'vo qilishgan sudda? Sudda meni urdi, so'kdi, hovlimga tosh otdi, men ham qop ketdim mana yerda. U qo'shnisi ukam ekan. To'xtab turing. Sudga berish uchun mana sudga da'vo kiritiladi, to'g'rimi? Sudya ishi ko'radi. Ishi ko'rgandan keyin haqiqatda sizni urganmi, urmaganmi, guvohlar chaqirtiriladi, ekspertiza qilinadi. Shunaqa ishlarni qilmasdan sizga shtraf qildi, siz to'lab ketaverdingizmi? Bu hamma narsani, ha, bular ham aytdi, bizlar ham aytdik. Yo'q, haqiqat qilganini ham guvoh bo'lish kerak, ko'rgan odam bo'lish kerak, sudya so'raydi ularni. Hech kimni sizga ham chiqarganingiz yo'q. Siz demak, bo'yingiz haqiqat qilganingizni bo'yingizga olganingiz uchun sizni shtraf qildi, to'g'rimi? Мен үйге сұрап барғаным үшін штраф қылды. Мен бітті сауалымға жауап беріңді. Нешінші этажда тұққан қызыңыз? Бірінші этажда тұққан. Мен типада екінші этажда ішлардым. Кейін шығаргандыр. Туп келеді. Нелфар, шантажшыман. Шантажшы. Шантажшы бұл. Жүді шантажшы. Сіз үйшен радым. Мен қарай. Non ishlab qasam ich desangiz bor-ku, non ishlab qasam ichaman. Men sizdan pora so'raganmanmi? Pora so'raganmanmi men? Yo, ayting, mana shu men xolis odamdan oldi ayting. Pora so'raganmanmi? Xudoga sizni soldim, Xudoga soldim. Qayni o'zingizni ham, bolangizni ham, nevarangizni. Savollarga javob bering. Xudoga soldim. Pora. Men pora hech kimdan so'ramaganman. So'ramaganmi? O'zi men borganimcha bu yo'qolgan. Xudoni og'zingizga oling, qani qasam ichasiz. Ketgan bo'lgan dejurdan bu. Daji bo'lmagan shu kun. Yolg'on. Borib topa olmaysiz. Shantaj qilmang, menga. Yilvar. Men ona sifatida hamma gaplarimiz yolg'on. Tur, uyimga bordingiz, lekin bolaga bu umuman qaramagan. Bu 2-chi etajda ishlardi. Qaramagan. Sizni men Gulnora opa bordi. Tuhmat qilishdan qo'rqing. So'ragansiz. Tuhmat qilyapsiz, bari. 100% tuhmat qilyapsiz. Hozir mishday qizni kelajagini o'zingizdan bo'lishidan qo'rqmaysizmi? Qanday tuhmatga olib yuribsiz? Siz tuhmat qilishdan qo'rqing. Keliningiz nima bo'ldi? Har kimni bir xudosi bor. Keliningiz nima bo'ldi? Narondan yiqilib nima bo'ldi? Har kimni xudosi bor. Hayot u yiqilsa har kimni xudosi bor. Yo, hayot demak, xudo Я не знаю, что я не знаю. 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 Sizlarni ush qanaqa urushar ekan tomosha qilinglar degan kelgan. To'g'ri, to'g'ri. Bu qo'shni emas. Vazifamiz. Yo, hozir. To'xtab turing, asab qizim, to'xtab turing. Asabiylashib ketdim. Hozir hamma gap yolg'onda, hamma gap. Meni urish uchun bor bu shantaj. Sizdan gap eshitdik. Biza bu yerga voqeani yaxshilab eshitib, kimda agar ayb bo'lsa, ayb bo'ladimi, bo'lmaydimi, iloji boricha mana hammamiz musulmon odamlar o'tiribmiz. Yordam beraylik. Qo'limizdan kelgancha mutaxassisligimizdan kelib chiqqan holda sizgami, bulagami o'zaro qo'shnilarni kelishtiringlar degan ma'noda maqsadda shu yerga kelib o'tiribmiz. Sizni farzandingiz o'sha yerda chaqaloqli bo'ptilar, yaxshi farzandli bo'ptilar. Bitta shu mestistraga o'sha balnitsa qarab qolganmi? Shu sizni chaqaloqingizni otib yuboradimi? Boshqa qira, bu yerda vrachlar yo'qmi? Opajon, men shuni izlab, bunga janjal qilmadim. Hech kim hech narsa demay, starshi mestistra bilan hamma joyda. Oldiga kirdim. Kim hozir bitta dedim. Gulnor opa dedi. Xonasida yozib, qizil xalatga o'tirgan ekan. Opajon dedim, sizga bitta problema bor. Shunday, ha, shunday bo'ldi dedim.
кин кринг кринг утринг деди. Агар шитта болса, агар хозир көзимдан чыккандыр, айтса алды деп айтаман. Бу биринчи карин башка чакалоолар эм шуна кылган экенлар булар. Кылган экен. Неге ошондо бошотуп бармаган экен администрация? Мунака мүмкүн эмес медицинада. Менге айтты, бошото алмайбыз. Буну биздер ишке алмаган, биз хакыбызды главврач билет деди. Болушу мүмкүн эмес. Агар, агар авал мындай холат болгон болсо, бунга чара көрүлөр эди. Чара көрүлөр эди. 18 жыл давамында чара көрүлмөгөн деп ойлойсузбу? Noto'ru ko'tarib qo'ysa ham bularga jino. Hammasi. Farat endi sizga bitta savol berib qarang. Mana shu vaziyatlardan keyin ularni uyiga bordingiz, to'g'rimi? Agarda siz o'sha vaziyatda, o'sha joyi o'zida hal qilsiz bo'lardi, nima maqsadda ularni uyiga qidirib bordingiz? Men bu ayolni bitta javob berish uchun. O'sha ishxonaga chaqirtirsiz bo'lmasmidi? Glavvrachga kirib yoki qaysir o'sha shifokorga kirib, mana shu ayolni chaqirtirib beringlar, shu yerda gaplashamiz siz. Men hech kimnikiga bormayman, buni mahallamdaligini bilib, opam, ukam hammadan so'rab men uyiga bordim. Men munchalik buni siz 20-ligini sezasiz. O'zingiz shu orqali javob ham bergansiz. Sudda shu orqali ham yutqizgansiz. Nima uchun? Chunki siz joyida hal qilmasdan uyiga borganingiz uchun. Siz 20 kun aytyapsiz. Menga qarang, siz 20 kun роддомда яшадым деяпсыз, тоорумы? 20 күн арасында мана шу аял менен учрашмадыңызбы роддомда? А өзү сүт болуп күшүбүздү ийип жатыпбыз. Мен 1 мүнөт кыз, мен боша кызым жок, битти. Карайткан алдыга одам жок. 20 күн сиз роддомда кызым менен яшадым деяпсыз. Кызым ишламай калды деяпсыз. 1 күндө бардым, 1-чи күнү барып келдим мен үйүгө мен. Жанжал кылып 1-чи күнү бардым. Барып жатып алган 20 күндөн кийин эмес. Мен булган күнү муну изладым уже. Карайынды. Шу күнү граврач келип, ташкилатта шунака нотур иш болса, больница болодумы, ишхана болодумы? Албатта рахбариятка мурожаат кылынат. Рахбариятка. Масалан, мен больницада жатсам, менге бир киши нотур иш кылса, мен алдын шу ташкилатты, шу больницаны баш врачыга кирамын. Мен ам кирдим. Халат түшүндүрөмүн. Шу хамшириңиз, менин фарзандымга нисбетен, неверемге нисбетен шу иш кылды. Албатта бу жерде хамма жыгылады коллектив. Бу маселе көрүлөт. Бу өзүңүздүн өмүрүңүздө ханадонларга, баскынчыларга окшоп баргансыз. Yo'q, yo'q, men ko'chada turib so'rab bordim. Birinchi qarang, glavvrachga bordim. Yo'q, yo'q, birinchi zavodda ishchi Abdul Qosimovga bordim. Keyin Gulnora opaga bordim, familiyasi esimda yo'q. Keyin glavvrachga bordim. Nima deyshdi ular? Boring uyini qidirib top keling deyshdi. Yo'q, yo'q, demadi. Bunga chora ko'ramiz, bu birinchi marta emas dedi. Faqat shu gapni aytdi. Endi bu yoqqa biz sizlarni eshitib urushganinglar o'z sudda hammalar strafinglar olib bo'pti. Endi bu ayol ham ahvolini qarang. 3ta akukalini o'tgan olamdan. Bu tarafga sal yon bosinglar. U sudga janjalinglar bu yerda qilmanglar. To'g'ri muammolarni tushuntiringlar. Bu ayol stressda bo'lgan, kimgadir rostdan bunga povod bergan, jinnisan deyilgan, bunga shu bilan jinni deb ketilgan. Maqsad shu bo'ldi. Shunoma bergan menga. Avvalambor maqsad shundan bo'ldi. Bu ayolni ayol sifatida tushunasizmi hozirgi vaziyatlarni? Hammamiz ayol, men ham shu holga tushganman. Yo, menga qarangda siz bitta vaziyatga oydinlik kiritsak-da biz. Qarang, menga qarang, siz meni savolimga javob bering. Men sizdan qachon pul so'radim? Pul so'rab oldimmi? Siz sudda pul so'rab olganda to'xtang. Siz ham onasiz, men ham onaman. Bitib ayblamang. Gapiring, gapir. Savol berdingiz, javob beraman. Bu yerda mutaxassislar bor. Sizlar ikkovlar urushaverasizlar, biz qarab o'turaveramiz. Shunaqaga kelishdikmi? Mutaxassislar bor, ikki mutaxassislar. Butun dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti bor. Va butun dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti insonlarga, uni ruhiyatiga ziyon yetkazmaydigangina dorilarni farmakopiya qilib, ya'ni farmkomitetdan o'tadi. Yillar davomida, 10-20 yillar davomida bitta dori chiqishi uchun yuzlab hayvonlar, undan keyin odamlarda eksperimentlar o'tkazgandan keyin dori kirib keladi. Shifoxonada turli rang-barang dorilarni berishgani, o'sha hozir boshida ko'rsatgan mana shu ikkita dorimni majburlab ichirishgani to'g'ri demoqchimisiz? Shifoxonani o'z rejimi bor. Rejimi O'zbekiston davlat qonunlari asosida ishlaydi. Hamma O'zbekiston dorini iste'mol qiluvchi qanday doriligini bilishga haqqi bormi? Bilmaganlar-ku. Agar bu inson o'sha paytda tushunishga, tushuntirishga qobil bo'lsa, tushuntiriladi. Agar tushunishga va tushuntirishga noqobil deb psixiatr siz psixolog sifatida mana shu ayol ana shu dorilarni qanchalik nima ekanligini tushunish darajasida ham bo'lmaganmi? Men hech narsa deya olmayman. Bitta narsani ayta olamanki, biz hozir qo'lida hujjati bor, O'zbekiston qonuni doirasida ishlagan psixiatrning tashxisiga mutaxassis emas sifatida orqaga kun bilan hech qanaqa xulosa berishga haqqimiz yo'q. Bu birinchidan. Ikkinchidan, butun dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti, farmakopiyasi va O'zbekistondagi shu
yo'nalishlarga qarshi qanaqadir gap gapirib, ko'k dori, qizil dori deyishga umuman haqqimiz yo'q. Va hattoki o'sha O'zbekistondagi majburiyat yoki qiynoq yo'q ekanligini dunyo tan olyapti. Psixiatriyani ichida ham qiynoq yoki qarindosh urug'i kelib, nima dori ichyapti, qanaqa tashxis qo'yildi desa, bu ochiq va qonun doirasida xat hujjat asosida o'z kasbiga, qonunga rioya qilgan holda Sog'liqni saqlash vazirligini nazorat ostida aniq javobgarlik ostida. Lekin negadir, mana shu joyda aytishim kerak, biz Samarqand viloyatidagi ruhiy asab kasalliklari shifoxonasini ochiqchasiga gaplashamiz, studiyasiga taklif qildik. Ularni ortidan Sog'liqni saqlash vazirligi agar meni eshitayotgan bo'lsa, bir emas, bir nechta shikoyat murojaatlari bizga kelishgan. Ya'ni kimdir o'zini noto'g'ri tutsa, ana shu ruhiy asab kasalliklari shifoxonasiga olib kirib qo'yishayotgan ekan. Biz ularni studiyamizga taklif qildik, bir necha bor. Ular boramiz deb va'da berishdi va bir kun qolganda biz bora olmaymiz deyishdi. Nima deb o'ylaysiz? Balki mana shu vaziyatda ularning ham qandaydir ayblari bo'lgandir. Mana bu shohida bizadan bu yerga studiyaga bekorga kelganlari yo'q. Shu yerda mutaxassislar o'tiribdi, biror bir yordam berisharmikin degan niyatda, to'g'rimi? To'g'ri. Xolamlar ham kelibdilar, bular. To'g'ri. Bitta narsani aytmoqchi edimki, mana bir taklifimda, bularning holatlaridan kelib chiqqan holda hammamiz o'zimizni qo'limizdan keladigan holatda ularga yordam berishimiz kerak. Nima qilaylik? Buni depressiyadan chiqarish uchun kimga murojaat qilishimiz kerak? Hozir bir nima ketgan narsalar nima kerak bunga? Bizlarga hozir men psix demayman, jin demayman. Bir o'zi kelib ketgan. Samarqanddan sherga shikoyatingizdan keyin bu ayolga, sizni shikoyatingizdan keyin bu ayolga ruhiy xasta degan tamg'a bosilgan. Va 18 yil faoliyat yurtgan ishxonalarga hozir ishga olishmayapti. Manaki joyda aytayapman, biron marta ya psix ya tentak deb ya 100% bo'lmaganman. Tentakni ham, jinnini ham kelishganlar ham vrachlar o'rtasida bo'lgan. Men shu kuni bir marta ko'rdim, bir 15-20 kundan keyin sudda bir marta ko'rdim. Qaytib bu bilan men seni men salom alik qilmaganman. Sudxonada necha marta psixsan deb aytdi. Bir marta bo'ldi. Uni psixsan deb vrachlari keliningga qarab. Shirdagi Gilan vrachlar o'zlari degan, men uni ichida yo'q. Hozir aytmadim. Doktorjon, eng yomon narsa bo'lib qolmaydi. Bu alamlik ilim. Bu nimalar dedi, men bo'lmadim. Men hech narsa demadim. Hech narsa demay, gapingizni eshitishni kuzatib o'tdim. Hammamiz o'zimizdan kelib chiqqan holda, men bitta mutaxassisman, bular bitta mutaxassis yordam berish uchun keldik. Shuning uchun hozir bular muammolarni yaxshilab analiz qilib, tahlil qilib, kimni qo'lidan nima kelsa, shundan ularga yordam berishimiz kerak, to'g'rimi? Men sizga opa nima deysiz? Hozir bir minutga bu qo'shni Sayfura mani ismi. Bu qo'shniga kelsak, siz ham biz aybdor deya olmaymiz. Mayli, endi qo'shnichilikda bo'lib turadi. Xo'p, mayli, bular u deyaptilar, bu deyaptilar. Buni Sayfura opa. Mana O'zbekistonda opajon kechirimmiz. Sinfdoshlar bor. Hozir ayb aytmoq qilmayman deyapsiz-da. Men bu bolalaringizni o'qishda men pul so'ramaganman. Nima ishonmaysiz? Borki, so'ramadim, so'ramadim, yopilib ketgan narsa. Psix degan. Yopilgan yo'q, qurib tashlangan narsa. Lekin men sizdan pul so'ramagan. Holatini biz bilmaymiz. Balki o'zingizga va sizga xabar bo'lgan bo'lsa, 50 ming pulni berdim, bermadim do'stlar. Shuni endi umringiz oxirigacha siz. Yo, shu narsani asos qilib ishdan bo'shatdi-da meni g'alaba. Tushundim. Men qilmaganman, men vrach emasman. Birinchi sabab mani fikrim mahallada deb o'ylayman. Aybdor katta mahalla, chunki mahallaga juda katta vakolat berilgan. Hatto raisa mana kelishlari kerak edi shu bugun. Bitta oilani shani bulg'anyaptiki, Shohidaxonga telba nomi berilyaptida. Senim qizim bor deb hozir ta'kidladingiz siz. Bitta onaga telba nomi berilganligi ertaga shu qizi hayotiga ta'sir qilmaydimi? Ertaga sovchi kelganida buni onasi shunaqa ruhshunoslarda davolangan desa, buni hayotiga ta'sir qilmaydimi? Ikkinchi sabab, onaxon sizdan katta sabab o'tgan bu yerda kim? Siz noto'g'ri olib borgansiz o'sha joyga, onaxon. Haqiqatdan telba deb qo'ygan odam kim? Qayerdan telba degan deganingiz qo'yildi. Sizning shikoyatingiz orqali bo'lgan-ku bu narsa. Meni shikoyatimda arizam hozirgacha turibdi. Yo telba, yo jinni, yo psix degan narsa yozmaganman. Chunki bu ayolni men bir marta ko'rib, haqqim yo'q shunday gapirishga. Yolg'ondir, nimadir o'tgandir, boshqadir, achchiq ustidadir bo'lgan. Lekin men hozir arizam turgandir, turadi bir umr. O'sha narsa yozilmagan. Men qo'ymaganman bu telbani, jinni degan gap mendan chiqmagan. Nilufar. Buni vrachlar qo'ygan, psixologlar qo'ygan, jinni xona qo'ygan. Men qo'ymaganman. Siz shohidani qay nima
келініңізді қазір әлек қып, бұңа тұмат қылдыңыз да. Әлегі... Тұқтан қола, сіз білін бір қатын ұрши әпті. Сізім шыңе қатын, екті қатын ұршты. Тентексен, психсен, бұзықсен, бошқан нема дейләді. Оны сіз үшін өліш керекмәз. Әй, психотерлерді Бұны күшінде-шінде қылды деп. Некен бұ екінші деп. Бұ темалар елпілді, қазір пісі хақыда кете апты мыз? Мен өзіңге жауап берем. Сізді барға біттен әрсеге тұғыр түшініңізді. Бұ мәшті қымет қыборғаны үшін, врачылар үшін асоз қылып, мені іштен бұшаты барды. Мәшті тексірмейді. Мәш 2015 елден бір мәш қора рүйхатта, мені чықармай апты, қора рүйхатта. Мен 15 ел айтқан болсам, 13 ел мыңға документ қылынған. Мархамат. Мен айтамын. Мана Шахида сіңіліміз қазір айтышты. Мені мәжбұрлап жатқызып, менге мәжбұрлап өзім білмеген дарыларыны едірішті деп. Бұ вазият менге таныш. Мен бұ вазияттан өзім өттім демесемем, көргенлерім бар деп айталамын. Ва бұ ерде мен Шахида ханның анасы. Үшті фарзантыдан, үшті оғылыдан әджірілген ана стресс қалатыда тұрып, қызы шу стресс қалатке түшіп, шынақа вазиетке түшкен пәйтті о ана фақат қызыны құтқарыш үчін кімлерінідір мәслахатыға бұйсынып, оша жайға абарген. Нима қылышыны білмей, өзіні йоқатген ана нима қылышы мүмкін? Нима фарзантыны йоқатген ана, хамамыз анамыз. Бұпты шы жайға абарсам, демек, мәні қызым түзәліп кетәді, деген бір манада абарген анамыз. Ана абармеген, кетірәсіз, психханаға кім алып барген мұны? Ана абармеген, шахидеге шындай сауал берілді. Сіз анаңызны ішантыра алмадыңыз мі? Телбай емәсілігіңізге деген сауал берілді. О, анасыны ішантыра білген, лекен анасы ішанышыны қақламеген. Шариатымызда мұсулманларыны бітті тәнеге оқшатады. Әгер тәнені қайсыдыр бір әзасыға әзет етсе, екі түкен кірсе, тәнені бошқа әзалары қам халаватты болмайды. Әне ойша әзетіні біргелеші бәхім көрәді. Құд дүшінде жәмиетті мұсулманларыны ішіде бір мұсулман әзет чексе, тәнені бошқа әзалары қам әзет чекеніндек бошқа мұсулманлар қам, бошқа жәмиет әзалары қам ұны қысқылышлығы керек болады. Тойын ке ойша тәнедегі түкенді чықар бармай күнче бошқа әзалар халават топмагендей, бошқа инсонлар қам, бошқа мұсулманлар қам әне ойша әзет чекеоткен, қиынчылыққа түшіп қалған инсон халават топмагенше халават топалмайды. Демек бұндан келіп шығады ки жәмиетте өзімізді ішімізде яшап тұрған инсонларға ярдам бермоқлигимиз ва ана ўша жамиятда ўз ўрнини топа олишлигида ўз қўлимизни узатишлигимиз бу мақсадга мувофиқ бўлади деб ўйлайман. Энг катта муаммо ҳозир опада ўша ишда қайтиб олишмаяпти. 18 йил ишлаган жойларда. Бизда Самарқанд вилояти бандликка кўмаклашиш марказидан вакиллар бор. Мана шу вазиятни яхшилаш учун қандайдир бир йўллари борми? Bitta narsani inobatga olish kerak. Hozir hammani e'tibordan chetda qolib ketdi. Murojaatni o'zim shaxsan o'rganib chiqdim. Opa, Shohida opa, siz 2008 yildan beri Tymyon tibbiyot birlashmasida ishlagansiz. To'g'rimi? 2008dan beri ishlagansiz. И акушер-гинекология бөлімінде. Толық бөлімінде ishlagansiz. 2018 yildan beri. 2008dan ishlagansizmi? 2008'dan mı yok 2018 yıldan mı? 2008 yıl iyul. Adı şahsız 2018 yıldan 2015 yılına kadar işlegen var adımda. 18. 18 mas 2008. 1998. 1998 yıldan beri işlegen. Şimdi kalın. Birinci sizi psikoneurologiya banisasiga yotqizishingiz nechinchi yil? 2013 yil iyuldan 2013 yil avgustga qadar yotgansiz, shundaymi? Shunday. Sizni o'sha vaqtda tuman tibbiyot birlashmasi bosh vrachi, siz ishlab bo'lgan davringizda psixoneurologiya dispanseriyada davolangansiz, yotgansiz. Sizni majburiy ko'rikdan o'tkazishga yo'llanma berganmi? Mehnat kodeksining 214 moddasi bo'yicha sizni glavvrachingiz, o'sha bosh hakim va bosh vrachingiz majburiy tartibda tuman tibbiy ko'rikdan o'tkazishga yo'llanma berish kerak edi. Masalan, oxirgi asl muvaqqat mashinaga ketishyapti. 2015 yilda siz yotib davolangandan keyin fuqaroni qizlarimi, nevaralarimi chaqaloq qilyapti, o'sha vadonga kelyapti, to'g'rimi? Faktichki siz, agar aniq fakt bo'yicha olayotgan bo'lsangiz, siz majburiy tartibda tuman tibbiyot tibbiy ko'rikdan o'tmasdan u yerda ishlashingiz mumkin emas edi. Chunki yotib davolangandan keyin hammamiz bilamiz, xulosa olinishi kerak edi. Bu birinchi masala. Kechirasiz, bu kishining qizi
Aprelda chaqaloq qilgan. Adashmasam 2015 yil. 2015 yil aprel oyida. Siz 2013 yil davolanib chiqqansiz. Tushunyapsizmi? O'shanda onasi olib borgan. Keyin davolanib chiqyapsiz. Siz ishlash jarayonida davolanib chiqyapsiz. Ular menga tibbiy xulosa berdi, ishlashi mumkin degan. To'ppa-to'g'ri. O'sha davolangan vaqtingizda sizga tibbiy xulosa bergandan keyin sizda psixiatrik o'zgarishlar aniqlangan. Shundaymi? Shunday. Ular bo'yicha aniqlanganda, meni majburlab davolashni o'z xohishim bilan davolashni olganmiz. Shu vaqtda aniqlangan bo'lgan sizda. 2015 yilda o'sha fuqaro tomonidan sizni ustingizdan shikoyat tushirilgandan keyin sizni majburiy tartibda tibbiy ko'rikka yuborilgansiz. Shundaymi? Din nazorati bilan sizga tashxis qo'yilib, psixiatrik o'zgarishlar sezganligi uchun fuqarolarga xizmat ko'rsatish yo'nalishida hamshiralik lavozimida ishlash mumkin emas degan taqiq berilgan. Tashxis berilgan. Keyin sizni tuman tibbiyot birlashmasi ishda saqlab qolish maqsadida arxivchi hamshira qilib arxivga o'tkazgan. Shundaymi? Bugungi kunda arxivda ishlayapsiz-ku. Qarang, men ana shu 2015 yilda bu ayol yozib bergan arizasiga asosan menga Sayfiddin Mo'minov ish bermadi. Sen qachonki tibbiy xulosa menga olib kelib berasan, shundagina biz seni ish bilan ta'minlaymiz dedi. Shohida opa, sizga savolim, hozir ishlayapsizmi? Hozir 0-25 stavkada kollejda ishlayapman. Arxivchi hamshira vazifasida kollejda ishlayapsiz. Yo'q. Patronaj hamshira lozim. Patronaj hamshira? Arxiv nimada ham tuman tibbiyot birlashmasida ham ishlayapsiz, arxivchi hamshira bo'lib. Yo'q, yo'q. Bo'shatdingizmi? Bularni faqat tibbiyot sohasida ishlashi mumkin emasmi? O'sha tashxisdan keyin yoki boshqa umumiy va tibbiy mehnat ekspertiza komissiyasi xulosasiga ko'ra Shohida opaga shunday tashxis qo'yilganki, fuqarolarga xizmat ko'rsatish yo'nalishida bevosita fuqarolar bilan ishlashi hamshira bo'lib mumkin emas. Faqat hamshira bo'lib, hamshira bo'lib boshqa joylarda ishlashi mumkin. Mana bu yerda bilan bog'liq bo'lmagan holatlarda ishlashi mumkin. Mana bularni hozir hujjatlar bilan tanishib chiqdimda, mana sizlar ham bo'sh va kvota ish o'rinlari to'g'risida ma'lumotlar bilan tanishtirilganda taklif qilingan ish o'rinlarini rad etgansiz deb mana sizlar yozyapsizlar. Taklif etilgan ish o'rinlari O'zbekiston Respublikasi Mehnat vazirligi tomonidan, Adliya vazirligi tomonidan 1999-yil 19 oktyabrda 831 sonli ro'yxatga olingan. O'sha yerda bandlikka ko'maklashish markazlari fuqaroni ish bilan ta'minlashda o'sha nizomni 19-bandiga asosan hujjat talab qiladi. Demak, ish taklif qilganlar bo'lsa, ish taklif qilishga to'xtaymiz. Hujjat taklif qiladi. Hujjat qanaqa hujjatlar taklif qilinadi? Diplom, ma'lumotni tasdiqlovchi hujjati yoki harbiy xizmat o'taganlik bo'lsa, uni ham nima qilishimiz mumkin. Agar nogironligi bo'layotgan bo'lsa, nogironligi bo'yicha hujjat talab qilamiz yoki bo'lsa tibbiy mehnat ekspertiza xulosasini taqdim etishni so'raymiz. Maqbul keladigan tushuntasi bor. Masalan, o'sha fuqarolarga xizmat ko'rsatish yo'nalishi bo'yicha hamshira lavozimida ishlolmasa, kichik tibbiy xodim yoki kasbga o'qitish bo'yicha tikuvchilik, to'quvchilik, ayollarga mos ishlarimiz ko'p. O'shandan rad qilganmiz. Bular rostdan rad qilganmi sizlar taklif qilgan ishlarni? Taklif qilingan ishni rad etib, akusherlik yo'nalishida hamshira lavozimida ishlash istagini bildirgan. Tibbiy mehnat ekspertiza komissiyasi. Aybim yo'q, yo men bilmayman. Xulosasini hamshira lavozimida ishlashi mumkin deb bersagina, hamshira lavozimida qanday? Men shunaqa ayolga o'xshaymanmi? Bular o'sha 18 yil ishlagan joylarida qaytadan ishga qo'yish muammosi bilan kelganlar bizga. Hozir ishlaysizlarmi? Hozir kollejda ishlayotgan ekanlar. Keling, hozir meni taklifim boshqacharoq. Ana shu kollejdan ham mas'ul kelgan studiyamizga ularni ham taklif qilamiz. Bugungi kunda faoliyatlari qanday? Qanaqa? Ularni ham qandaydir gumonlari, ayblovlari yo'qmi? Shuni bilamiz, undan keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Kollejdan mas'ulni studiyamizga taklif qilamiz. Marhamat. Bularga qanday baho berasiz faoliyatlarga? Endi faoliyatdan bu kishini masalan ishga olish yoki ishdan bo'shatish bizning vakolatimizga kirmaydi. Tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli. Endi hozir ish deyapman, bunaqa vaziyatlar bo'lgan. Endi ish jarayonida bu kishi bilan muloqotda bo'lamiz. Endi bizda sezilmaganda. Demak, yaxshi ishlaydi, to'g'rimi? Ishlaydi. Endi bora, ishiga boradi. Endi hamshiralik qiladi. Kollej hamshirasi. Endi maosh biz maosh ham aralashmaydi narsaga. Kollejda qancha maosh olasiz? 230 ming. 230. Tibbiyot birlashmasi tomonidan beriladi-da maosh ham hamma. Bizlar hech qanaqa bu kishini stavkasi yoki oyligiga aloqador emasmiz. Kollejda bularni orqalaridan qandaydir shikoyatlar, ayblovlar bo'lmagan. Yo'q. Hozircha yo'q. Mana siz bularni bilasiz, taniysiz, to'g'rimi? Birga ishlaysizlar bitta kollejda. Mana kollejda o'quvchilar bor, to'g'rimi? O'quvchilarni dars paytlarida mazasi qochib qolishi bor, boshqa o'shanaqa paytlarda bular yordam berib, shunaqa vaziyatlarda qanday chiqib ketgan? Shunga baho bering. Unaqa vaziyat kollejda kim bo'lib ishlaysiz o'zingiz? Direktor o'rinbosari. Direktor o'rinbosarisiz. Demak, bevosita bog'liqsiz bilan bularga. Unaqa vaziyatlar bo'lmagan, bu kishi har doim
tekis xonalarni nazorat qiladi, sanitariyaning xonalarini o'quvchilar nazoratdan o'tkazadi. Lekin bunaqa birinchi yordam, bunaqa masalalar bo'lmaydi. Hozir sizning gapingizdan siz yaxshi bilmaydiganga o'xshab turibsiz bularni. Ishlarini faoliyat bilan yaxshi tanishmasiz. Biz bular nazoratni olmaymiz-da biz. Tibbiyot birlashmasida ishlayapsizmi-demi yo'q dedi. Kollejda hududida joylashganmi? Tibbiyot birlashmasida ishlaysiz, faqatgina biriktirilgansiz kollejga. Demak, tibbiyot birlashmasi olib boradi. Hududda, kollej hududida bularning xonasi bormi? Xonasi alohida. Xonasi bo'lsa, demak, bular bevosita aloqador bo'lishi kerak. Biriktirilishi, lekin tuman tibbiyot birlashmasi. Biriktirilishi bilan joylashish hududi bor-ku. Demak, bular har kuni kirib chiqadi u yerga. Bular ko'rish kerak, qanday ishlayapti? Asosiy muammolardan biri bu opamizning oyliklari 230 ming so'm. Chunki bular 0.25 da ishlar ekanlar de. Kechirasiz. Bularning oyliklari 230 ming so'm ekan. Buni qandaydir oshirish sabablari bormi? Demak, 18 yillik ishlagan ishxonalarga qaytib bora olmas ekanlar. To'g'rimi? Kollejdagi 230 ming oylikni oshirishga qandaydir nima uchun bora olmayman? Shu savolimga javob bera olasizmi? Men sizga yordam bermoqchiman. Gapimni oxirigacha eshitsangiz, yordam beraman. Siz sizga hech qanaqa men xusumatim yo'q, faqatgina sizga ekspertiza o'tkazilgan va ekspertizada kategoriya D bo'yicha tashxis qo'yilgan. Tashxis ochilmaydi, bilasiz. Kategoriya D nima degani? Insonlar bilan muloqotga xavfli, noloyiq degani. Sizga hozirgi mana davolangan o'sha 3 ta akalaringizni stresslari o'tib ketgan holatdan kelib chiqib, qayta nimadan o'tkazilasiz? Ekspertizadan va o'shandan keyingina qo'yilishingiz mumkin. Mana siz mendan foydalaning. Ana shu berilgan tamg'a olib tashlansa, Respublika Xotin-Qizlar qo'mitasi vakillari bular ishlagan ishxonaga qaytarib, ishlashligiga, joylashlarga yordam bera oladimi? U tamg'ani olib tashlasa bo'ladimi o'zi? Ekspertiza o'tkazilgandan keyin ekspertizada bitta vrach qo'ymaydi ekspertizani. Komissiya bo'ladi. Komissiya ekspertizadan o'tkazilgandan keyin xulosasiga qarab xohlagan joylariga murojaat qilib ishlashlari mumkin. Ana shu komissiya tuzilishida kim ko'maklasha oladi? Keyin o'sha boyagi tamg'a olib tashlansa, uni xotin-qizlar qo'mitasi bilan birga sizningcha men ham oylikda ishlab yurishim kerak. Hozir komissiya tuzilsa, ana shu suhbatdan o'tsangiz, ana u qo'yilgan ayblov olib tashlanishi mumkin deyshapti. O'sha hududiy bandlik. Amirxon, bu komissiya tuziladi, tuzilmaydi emas. U komissiya bor, bor. Doimiy komissiya. Mana doimiy komissiya, ya'ni o'sha shifoxonaga yotdi yoki masalan bir xavfli vaziyat bo'lib qoldida, skoriga telefon qilishdi, tez yordamga. Tez yordam so'radi, nima bo'lyapti desa, bitta odam jazbaga tushib, bittasini urib tashlayapti deganda, shu tez yordam kelmaydida, psixiatrik yordam brigadasi keladi. Shu oqibatida agar psixiatrik shifoxonaga yotqizilgan bo'lsa, komissiya uni yana shunaqa xavfli vaziyatga, janjalga, urvorishga kirib ketishi mumkinmi, yo'qmi degan xulosadan kelib chiqib, jamiyatimiz tinch yashashi uchun kimlargadir bu narsani mumkin emas degan xulosa chiqaradi. Qayta murojaatingizda boshqacha xulosa bo'lishi mumkin. Suhbatlashishlar uchun qayerga murojaat qilishlar kerak? O'zlarini Oqdaryo tuman psixiatrik shifoxonasiga, dispanseriga murojaat qilishlari kerak. Ixtiyoriy ravishda siz o'zingiz borishingiz kerak. Ekspertiza komissiya tuzilgan. Mana shu komissiyaga borib, ularni bir o'tkazish kerak bo'lgan metodikalari bordir, qanaqadir bir instrumentlar bilan ishlaydigan joyi bordir. O'shalardan o'tgandan keyin ularni xulosasiga ko'ra chiqishingiz yoki qolishingiz mumkin. Siz o'tirib yig'lab o'tirsangiz, hech kim yordam bermaydi shunday. Ozgina harakat qiling. Yordam beringlar degan gap yo'q. Maqsadim endi bu yoqqa D kategoriya optaga buni olib tashlash qiyin. Bu ayolga birinchi maqsaddan oylik 200 ming deyishyapti. Bu ayolga o'sha barchaga intilmang opagina. Siz mahallaga chiqing, oylik katta ish talab qiling. Medik bo'lishga intilmang. O'zingizni yugurasiz, vaqtingiz ketadi, pensiya vaqtingiz bo'lib qoladi. Qizingiz o'zi turmushga chiqadigan bo'lib qoladi. Sizga hozir yaxshi ish kerak. Oyligi yaxshi to'lanadigan. U ishxonangizga intilmang. U ishdan endi ishxona yo'q endi sizga. Shu masala bo'yicha gaplashsak bo'ladimi? Men tuman bandligiga ko'maklashish markazining boshlig'iman. Shu opa bilan murojaat qilganman, murojaati bo'yicha gaplashganman. Hozir bu aytilgan oylik kam masalasi bo'yicha to'g'ri. O'zlarining mahallasida hozir masalan 450 kishilik tekstil fabrika ochilgan. Yonma-yon yana bitta fabrika bor. 700 ming, 800 ming, 1 milliongacha oyligi bor. Taklif qilamiz, agar ishlayman desa
ertadan borib ishlashligi mumkin. Bu ishlar opa sizga taklif qilingan. Mana 1 milliongacha agar xohlasangiz. Shuncha yillik ishlagan stajlarim qayerda qoladi? Men 18 yil ishlagan maradondaman. Ikkita fabrika ochgan tekstil. Zarafshon tekstil bilan Afrosiyob jeans. Afrosiyob jeansga taklif qilingan payti bu kishi o'zini ishiga, shu tuman tibbiyot birlashmasiga ishiga tiklashni nima qildi? Yo'q, shaxni, shaxni siz adashasiz. Hayot bizni shunday qiladiki, o'rni kelganda hayot bizni tub burilishlarga yo'naltiradi. Qarorlarimiz o'zgaradi, niyat, orzu, maqsadlarimiz o'zgaradi. Nima uchun bittagina ishni o'zgartira olmaysiz? Agar tikuvchilik yo'nalishini bilmasangiz, kasbga o'zimiz o'qitamiz. Oyiga sizga stipendiya beramiz, eng kamolik shaqi miqdorida. Bittagina savol berishim kerak, men psixiatr vrachman, deyapsiz. Qarang, men shunchalik xavfli odam bo'lib ko'rinyapman sizga. Nima uchun o'zimda ishimda ishlashim mumkin emas? Shu savolimga javob beraman. Shohidaxon, Shohidaxon. Siz qancha oylik olgansiz shifoxonada? Shifoxonada ham men to'g'ri kompleksda ham juda kam oylikka ishlaganman. Qancha oylik olgansiz? 18 yil. 18 yil. Bugungi kunda hamshiralarning oyligi 900 ming so'm atrofida. 900 ming so'm atrofida. 900 ming so'm atrofida. Qarang, hozir bir narsa kelisha olaylik. Ikkita yo'l bor ekan. 900 ming so'm atrofida ekan hozir shifoxona o'sha 18 yil ishlagan joyingizdagi oylik. Hozir yoki sizga 900 ming 1 million so'mlik oylik taklif qilishadi yoki siz ana shu ruhiy asab kasalliklar shifoxonasida komission suhbatdan o'tasiz va sizga to'g'ri tashxisni yangilab berishadi. Agar rozilik bildirsalar ertaga sizga 1 millionlik oylik chiqarib beramiz. Psixoneuroz deb tashxis qo'ygan, tashxis noto'g'ri menga. Opajon, nima uchun menga ishonmaysizlar? Men ularni kasal emasman. Ammo gapirsam maylimi? Muqim o'zgarmaydigan fikrlar, yopishqoq fikrlar, bitta narsani ushlab olish, shundan xavotirda yashash, u bilan kuni-tun urushish mana shu ruhiy og'ishish belgilari hisoblanadi. Bu ayolda bu narsa yo'q, Shohida. Men oxirgacha eshiting, iltimos. Hozir davolanganingiz ancha ko'ryapman. Lekin ozgina asoratlari hozirgacha saqlanib turibdi. Ana shu komission uchrashuvdan, suhbatdan o'tsalar, D kategoriyani olib tashlanish ehtimoli bor. Yoki mehnat bandlik ko'maklashish markazi 1 million so'm atrofidagi oylikni taklif qiladi. Menimcha taklif yomon bo'lmayapti. Taklif yomon bo'lmayapti. Men Shohidaga yana bitta taklifim. Bandlikni a'zosi menda hozir asorat bor deyapsiz-a, opa? 13-16 yillar qarang, yana shu nimaga qaytamiz? Majburlar dorilarni bergan menga ichkizishga. Sizda D kategoriyasi tashxis qo'yilgan-ku, o'sha olinganga qadar Afrosiyob Jonesda bir oylik maoshi 1 million so'mlik oylikda ovqati ichida, avtobusi ichida, o'shanda ishlab turishingizni iltimos qilamiz. Ko'p vaziyatlarda biz murojaatchilarni eshitamiz. Ekspertlarni taklif qilamiz, lekin juda ko'p hollarda murojaatchilar bizdan mamnun bo'lishmayapti, minnatdor bo'lishmaydi. Hozirgi vaziyatda ham murojaatchi bizdan rozi bo'layotgani yo'q. Berilayotgan ikkita taklif bularni qoniqtirmayapti. Qoniqmayapsizlar Shohida bizdan takliflarimizdan. Chunki o'z ishimda men yaxshi ko'raman, nohaq ketganman ishimda. Agarda siz komission suhbatdan o'tsangiz, D toifadagi o'sha kategoriya sizdan olib tashlanadi. Sizga hujjat beriladi sog'lomligingiz haqida. Siz uchun alohida kvota ham bor. Siz D kategoriyani olib tashlagandan keyin bandlik markaziga murojaat qilsangiz, 4 ta bolangiz bor, kvota ish o'rni bor, 1347 odam ishlaydi. Albatta sizni o'zingizni alohida joyga hamshirikka joylashtirib, joyingizga qo'yib qo'yamiz. Biz tuman tibbiyot birlashmasi D kategoriya tashxis qo'yadigan Soliyeva degan shifokorimiz bor. O'shanga murojaat bilan chiqamiz. Bu uchun faqat bu opa mahallaga kelish kerak. Bularni hozir xavotiri nimada, nima uchun rozi bo'lmayapti bizga? Birinchidan, bu ayol o'zini o'sha qo'yilgan tashxisi noto'g'ri qo'yilganligini isbot qilmoqchi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, mana qo'limda shuncha xat hujjatim bor, deyapti. Bu ayol juda ko'p joylarga murojaat qilgan, jumladan bandlikka ham murojaat qilgan va ular kerakli javobni olmagan. O'shaning uchun bu yana bu ko'rsatuvdan keyin baribir sizlardan javob ola olmasligini his qilganligi uchun rozi bo'lmayapti. Siz hozir va'da qiling, va'da qiling. Haqiqatda shu ayolga yordam bera olasizmi? Ko'rsatuvdan keyin bu siz orqangizdan 10 kunlab, 1 oylab yugurib, sarson bo'lmaydimi? Shularni gapiring bizga. Bandlik bosh boshqarmasi tomonidan bitta narsa aytishimiz mumkin. Agarda D kategoriyani olib tashlamasa, u akusher-ginekologiya bo'limida ham chaqaloqlar davolanadi, ertaga javobgarlik bandlikni bo'yniga tushadi. O'zimizni kvota joyimiz bor, joy yo'q emas. Joy bor. Ishga qo'yish mumkin. Lekin T
تمیک خلاصه گستن، اشلش ممکن بومگن انسان ده خمشی و بود. اونا با بندیک مرکز جلشتش و کاتو بونی گاه میدید. خمشی کاری که هم هست، عموماً باشقه اشلر گیم. اگر ده منه تریزینی ایتی که تماشا قلاده، منه شنچه زالده آدم بودد ده. حاضر منه وده بیسیلیم، می وزمه ماشنم داب کتم هم بکشنیم. افراسی یاب جنس که بگون نوز داب آوه، بمیلولیک آلیک که اوقات یول پولیدن تشقاوه، کسبگم اختب، بوالیک سپینزیان اکی آی وزمه سوله بیویب، ایشکه جلشتیم کلیمز. خاضر یول کریزن از من بگون آزمی دیمید، یه تگه من بیوگونه مایفایف که یوب آوام. یه تگه یوب آوام. ایت ایتکن جایین ستیکل سیخنه؟ افراسی یاب جنس، اوزیز مخاله ایزه، منه. تکوچیلیک تیخه. ترکیه و ازبکستان کشمه کاخونه است. دیمک او یه وقت اوکماسه هم بیمه اوکسیم بیمه فقط ستانوکلرده کمپیوترده باش قارلی ایپلسه بولاده دیمک ایپلسه بولاده خود ده آنش جای ده اشلاشن ده تومن حاکمیم اورم باسرلاریم ایتکه می رد قیم نمو چون؟ برینچه ده نمو چون؟ یا نمو چون رد قیم سیز؟ نمو چون؟ چونکه اوزم ده متخصیم یوناشم بایچ اشلاماتشم بنا قدر بس مالوگه نقطه نقطه کمیسیه که بارش کرده. امکان بزن قول میزنم فقط شیول. کمیسیون صحبتن تور اوتال سنجی سیدن ده کاتیگوریان. آلت تشه شده. یا کی بر میلیونیک اشکی مرخمت سیدن تکلیف خلیشی افتاد. هر قایس معما قسق مدت ایچیده خال بولده. فقط که نه شو مدت آرالغده انسانیلیگی مزنی یا خط مستگی مزکرک. بس خالی یعنی کرشمس. از اینگزنی اختیار کنیم.